Qadrdonlar, ko'rib turibsizlar, soat 8:40. Choy, stakanlar, сухой молоко, shakar, kofe, quruq choy, hamma narsa turibdi. Bu yoqda holvasiyu сыр, yana nima deydi, saryog', murabbosi, hamma narsa. Bu yoqda sosiskalari ham turibdi. Mana o'zim hozir suzganim kasha и tuxum, yumshoqqina nonlari. Demak, shu holatda, shu paytda kelsangiz ham, demak, завтрак ingiz bor. O'shaning uchun ba'zi bir ziyoratchilarimiz ozgincha to'polon qilgan holatlari bo'libdi. Joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Hamma narsa yetarli, hamma narsa. Qachon kelsangiz ham hamma narsa bor.